manfaati uchun, yana kimdir shon-shuhrat uchun, yana kimdir xalq e'tirofi uchun, o'zining obro'-e'tibori uchun yashaydi. Lavhamiz qahramoni Oydinoy opa esa o'zgalar dardu tashvishi, o'y-xayollari bilan hayot kechiradi. Bugungi holatga befarq bo'lmagan ayrim yurtdoshlarimizning bizga ma'lum qilishlaricha, aynan Uchtepa tumanining Bog'obod mahallasida, xuddi mana shu yerda istiqomat qiluvchi Oydinoy opa o'z hisobidan niqoblar tikib, ularni xalqqa tarqatish taraddudida ekan. Biz ham bundan xabardor bo'lib, Oydinoy opani suhbatga tortishga harakat qilamiz. Qani ketdik bo'lmasam. Adashmasam, opa mana shu xonadonda istiqomat qiladi. Bu o'sha biz bilgan Oydinoy opani xonadoni shekilli. Obbo opa, yana nimalarga qo'l urdi ekan? Oydinoy opa. Assalomu alaykum. Opa, xormang. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yana nimalarga qo'l urdingiz? Kimsiz? Bor bo'ling, bor bo'ling. Keling, ichkariga. Xormang opa. Salomat bo'ling. Qana eshitib qoldinglar sizlar? Men hayron qoldim, chunki bu xonadonda biz mehmon bo'lganmiz va lavha qilganmiz. To'g'risi, yana xayrli ishga qo'l urganingizga hayron qoldim. Shu eshitdikki, siz mana shu niqoblarni tikib, o'zingiz o'sha xalqqa tarqatish taraddudida ekansiz. Shuning uchun bir sizni suhbatga tortmoqchi edim. Rahmat, rahmat. Bunchalik tez tarqab ketishini to'g'risi xabarim yo'q. O'zi 2-3 kundan beri tarqatyapman. Endi avvalo tanish bilishlardan boshladim. Nimagaki aptekaga kirganimizda o'zingiz ko'rib tanqislik vujudga keluvdi. O'sha paytlarda narxlar oshib ketib qoluvdi. Keyin qo'limdan kelgani uchun mayli men o'zim tikib beraman sizlarga deb bor marli olib kelib, o'sha marlidan dokalarimizdan arzonroq tushadi, shundan tika qolay deb tikib, keyin bir paytlar Front ortida Front degan kinoni ko'rgandim. Urush mahalda front ortida ota-onalarimiz qanaqa bobolarimiz mehnat qilishib, o'shlarga yordam berib, kunni-tun tinmasdan ham duoda bo'lishib, ham yordam berishib, oziq-ovqat yetkizib, narsa tikib jo'natganlar esimga tushib, biz ham hozir shu koronavirusga qarshi kurashyapmizda. Bir chetda qarab turganimiz bilan bo'lmaydi. Demak, asosiy xayolingizga bu fikr nimadan keldi o'zi aslida? Ko'rsam, birinchidan shu niqoblarda yetishmasligidan. Ikkinchidan niqob taqib yurganda odam o'zini ancha himoyalaydi. Ko'chada endi har xil holatda yuradi odamlar. Shuning uchun agar tekin bo'lsa har qalay odamlar taqishdan voz kechmaydi. Mana oilasi bilan 3-ta 4-ta bolalilar bor. Har bittasiga olaman desa 2 soatdan keyin almashtirishga bu juda katta mablag' talab qiladi. Oddiy dokamizdan 1 metr dokadan kamida 4-ta niqob chiqadi. Agar shuna qilib tikib men tarqatsam, odamlar masjid quradi. Bog'chalar quradi, maktablar quradi. Mening unaqa daromadim yo'q, lekin ozgina pul sarflasam ham jinda xayrli ish qilishga qo'limdan keladi. Qani o'sha mahsulotingiz talab darajasiga javob beradimi? Bir ko'rsak bo'ladimi qani? Xudoga shukr, meni 50 yoshga kirgan bo'lsam, 35 yillik tajribam bor bu sohada. 15 yoshimda shogird tushganman katta chevarga. Shundan ko'p narsani birinchi bizga maktabdan tortib o'rgatgan narsa niqob bo'lgan bu. Mana, mana shu niqoblarimiz har xil turda endi yoshiga, erkak kishiga, ayol kishiga moslab qilingan. Endi qiziqarliroq bo'lish uchun ba'zan bir xilda taqishni xohlamaydi. Iskustveni, ya'ni sintetik matodan tayyorlangan niqoblardan ko'ra bu dokaniki paxta mahsuloti hech qachon zarar keltirmaydi. Buni qayta-qayta yuvib ishlatsa bo'ladi. Endi bularni kimga sotmoqchisiz yoki bermoqchimisiz? Voy, yo'q, sotish maqsadim yo'q. To'g'risini aytsam, bolalarimiz maktabdan qolyapti. Insonlarimiz masjidlarga bora olmayapti. Shu kasallikda orqasidan, virus orqasidan. Agar biz hammamiz teng bo'lib kurashib, shu ko'pchilikni saqlab qolsa, yuqishni kamaytirsak, odamdan odamga yuqishdi. Biling, buni tezroq oldini olamiz. Biz havo isishini ham kutishimiz shart emas. Tezroq iloji boricha o'zimizni himoya qilishimiz kerak. Himoya qilish uchun nima qilish kerak? Achki taqish kerak, niqob taqish kerak. Hozir men sotaman desam, puli borlar bor, yo'qlar bor. Qizg'anadi-da hoziroq oladi. Men tarqatsam har bitta odam olib albatta taqadi. Xo'p, sizga bundan nima foyda? Siz hamisha inson foydani ketidan quvib bo'lmaydi. Hayotda insonlar savob uchun ham biror narsa qilib qolish kerak. Faqat bu dunyoda yeb ichib qorin to'yg'izish uchun emas,
o dünyada ham ozgina o'ylab qo'yishimiz kerak. Yoshi bo'lganimiz yo'q. Menga o'xshab chevarlar nechta odamlar turibdi. Mana shunaqa paytda asqataylik. Biz ham kurashaylik. Mana shu aksiyangizda biz ham jamoamiz bilan sherik bo'lmoqchimizda siz bilan. Juda ham yaxshi bo'lardi. To'g'risini aytsam, mana buni kech payt men tarqatguncha charchab qolaman-da. Uni o'rniga men mayli, bugun sizlar bilan nima qilarman? Menga kunda bir ikkita bola bersangiz, tarqatishda yordam berib tursa kech paytda yana ham yaxshi bo'lardi. Sababi men o'sha paytda bizda ham tikkan bo'lardim. Albatta biz o'sha volontyorlarimizni jalb qilishga harakat qilamiz. Hozir esa birgalikda siz bilan mana shu aksiyada ishtirok etsak. Marhamat, ketdik. Bugungi aksiyani qanday baholaysiz? Juda yaxshi, mana bozorlarimiz juda ham tartibli. Mana mashu kasallikka qarshi hamma narsa tarqatyapti. Mashu maska tarqatayotgan odamlarga, g'amxo'rlik qilayotgan insonlarning hammasiga rahmat aytaman. Shunchalik ehson qilib tarqatib, maskalarni ish qilib, yurtimiz sog'-salomat bo'lsin, xalqimiz kasal bo'lmasin. Bu panikaga tushmas kerak. Bu virus Ozodali bo'lsa bo'ldi. Hech qanaqa nima bo'lmaydi. Qo'lni yuvib, sovunlar hamma yon qarab yursa bo'ldi. Xalqimiz savob ishlarini qilib yursin xalqimiz. Mana. Rahmat shunchalik yurtlar. Oydin opa, mana shu kichkina xatti-harakatingizdan o'zingiz qoniqdingizmi? Maqsadingizga erishdingizmi? Nima desam bo'ladi? Yo'q, hozircha emas. Men bor yo'q 100 tacha tikkan bo'lsam Bu bilan bo'lmaydi. Ko'ryapsizki, odamlar hali juda ko'piga kerak. Talab juda ham yuqori. Qo'lim 2 talik qilyapti. Agar bir 10 ta qo'lim bo'lganda edi, kuniga 100 ta emas, kamida 500 ta tayyorlab chiqqanimda edi, sal o'zimdan qoniqardim. Shuning uchun men yordamchi so'rayman. Materiallarimiz bor, kerakli narsalarimiz bor, mashinkalarimiz bor. Bir-birimizdan so'raymiz, kerak bo'lsa yetmaganga topamiz. Qani endi menga yordam beradigan odam bo'lsa, birlalashib savobga erisharmidik? Savobdan ham shu koronavirus tezroq yurtimizdan ketishiga erisharmidik? Hali beri qoniqqanim yo'q. Hali ko'p ishlayman. Qarang, atrofimizda shu qadar fidoi insonlar ko'pki, ular shijoatini ko'rib hayron qolasan kishi. Turmush tarzidan nolimasdan, qiyinchilik bilan topgan mablag'ini o'zgalar bilan baham ko'rayotgan bu ayolga qanchadan qancha tasannolar aytsak, shuncha oz. Uchtepa tumanida juda ko'p saxovatpesha, fidoi insonlarimiz bor. Keling, shu kunlarda bir-birimizga mehr oqibatli bo'laylik va savob ishlarni qilishdan charchamaylik. Biz esa sizga sherik bo'lishga tayyormiz.